bor avvalambor xolos sinovdan o'tgan yaqinda bo'ldi sinovdan o'tgan <uitken> narsani o'zim <coughs> ham qidirib yurguvdim bilmasdim aytib qolishdi xullas tushundingizmi shivit borku oddiygina shivit bilasizmi ukrop do'kondan olib keling bozordan bir bog'ini bir litrga soling o'zim ham yaqinda bildim sinovdan ana mahfuza degan tabib ayol bor o'sha aytdi tushundingizmi ikkita usulni aytaman o'sha shivitni bir bog'ini bir litrga soling tushundingizmi bir litr suvga soling bir besh minut o'n minut qaynating yaxlagandan keyin o'shani ichirib boshlang ichirib boshlang shuni xudo xohlasa tushundingizmi har kun rosa ikkinchi usuli hozir ko'rsataman mana vodankaga petrushka sakkiz yuz grammini olasizda ikki barovar sut solasiz ikki barovar maydalab hmm? sut solasizda keyin plitani ustiga qo'yib rosa dimlatasiz lekin qaynatmaysiz bug'latasiz tushundingizmi undan keyin e, teng yarimi qolguncha teng yarimi qolguncha bug'latib masalan undan keyin bir ikki qoshiqdan ichirib turasiz har soatga Официальная медицина помочь не в состоянии. Кузру его рад.